Gipnoz nima u? Har bir inson gipnoz holatining sirrini ich-ichidan bilgisi va tushunkisi keladi. Mana bu bizning miyamiz. Miyamizda har xil to'lqinlar bo'ladi. Bu to'lqinlarning ba'zilari sog'lom, ba'zilari esa sog'lom bo'lmagan insonlarda bo'ladigan to'lqinlar. Masalan, qo'rquv, vahima, xavotir kabi to'lqinlar bu betta to'lqinlarning bir ko'rinishi bo'lib, u holatda insonning miyasi o'tayam charchoqda, o'tayam har xil zonalari mana shunday holatda, ya'ni yonib, qiynalib ishlayotgan zonalarni biz ko'rishimiz mumkin. Gipnoz holati esa bu teatr ritm. Bu sog'lom insonda bo'ladigan va ruhiyati o'tayam sog'lom insonlarda juda ham tez paydo bo'ladigan holatdir. Kun davomida siz gipnoz holatiga bir necha yuz martalab tushib chiqasiz. Gipnoz holati sizni miyangizni tiklaydi, diqqatingizni joylaydi va sizga yangi kashfiyotlar, yangi imkoniyatlar, yangi yo'nalishlar taqdim etadi. Qachonki inson vahimali, xavotirli, stressli holatlarda yashayotgan bo'lsa, u holatga olib kelgan miyaning mana shunday yonayotgan joylari, og'ir xotiralar, qo'rqinchli vaziyatlar, miyani ishlashida unga ziyon qilayotgan, hech ham unutib bo'lmaydigan jarohatlar uni mana shunday ritmga olib keladi. Biz esa miyani davolash uchun uni sog'lom holatga olib kelishimizning yagona juda ham muhtasham usuli gipnoterapiyadir. Gipnoterapiya uyqu bilan halovat, tinchlik o'rtasidagi oraliq ong ostining bir ajoyib holati va hammaning ham qo'lidan kelmaydigan gipnoz uslubi miyani shunchalik tez davolab beradiki, bu holatda nafaqat qo'rquv, vahima, balkim duduqlanish, balkim stresslar, balkim yig'i, depressiyalar, bolalarni siyib qo'yishi, miyada qolib ketgan behalovatlikni hammasi birin-ketin miyadan chiqib ketadi. Va mana shu yonayotgan holat tinch, sokin teatr ritmiga kelib qoladi. Buni inson o'zi bajara oladimi? Buni biron bir dori bajarishga qurbi kuchi yetadimi? Yo'q. Bu gipnoterapevtning mahorati. Siz gipnozdan qo'rqmang. Gipnoz sizni miyangizni tinchlantiradi. Qachonki siz miyangizni jarohatlaridan, ruhiy azoblaridan, unuta olmayotgan xotiralaringizdan, hech ham unutib bo'lmaydigan travma stresslardan qutilsangiz, o'zingiz esa qutula olmaysiz. Gipnoz, gipnoz, gipnoz. Va hurmatli kasbdoshim, endi tushundingiz. Miyani boshqarishni eng tez va davolashni eng oson uslubi gipnoterapiyadir. Miyangiz mana shunday holatdan bu holatga kelishini xohlaysizmi? Sizga gipnoz kerak. Uyqusizlik gipnoz bilan davolanadi. Depressiya sizga gipnoz kerak. Vahima, qo'rquv, xavotir gipnoz bilan yengil terapiya birgalikda integratsiya qilingan holatda sizga buyuriladi va siz yana yangi miyaga ega bo'lasiz. Ishonavering. Bizga emas. Mana shu gipnoz terapiyasini kuchiga ishoning va albatta bizga ishoning. Biz sizga taqdim qilamiz, o'rgatamiz va kuchli inson bo'lishingizga yordam beramiz.